Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Dard hikoya. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Sultan kampirning kenjasi bozorda yuk tashiydi. Uning aravasi bozordagi eng ozoda, ko'rkam arava. O'zi ham hech qachon odamlar bilan haq talashmaydi. Kim qancha bersa, shuni indamay olib ketaveradi. Bozorligini kim qayerga desa, shaharning narigi chetidagi uyiga bo'lsa ham olib borib beraveradi. Har kuni bozor chetidagi eng gavjum oshxonadan bir kosa osh, bitta kulcha olib tushlik qiladi. Ustidan bir donagina muzqaymoq yalashni ham unutmaydi. Qolgan pullarining bir so'mini ham kamaytmasdan onasiga keltirib beradi. Sultan kampir kechki paytlar bozordan ranglari o'chin qarab ketgan o'g'lining yelkalaridan quchib, "Boy bolam, boyvachcha bolama" deb erkalaydi. Akalar esa ko'pincha ijirg'iranadi. "Yo'q. Yo'q qiling shu ovsaringizni. Shuni topgan pulini u haqiqatan ham soddami, ovsarmi, ishqilib biroz g'alatroq. Gaplashsangiz, gaplari ham to'qmoqday, ko'rinishi ham binoyidek. Bir aybi, ba'zan katta ko'chalarda ham qo'shiq aytib yuraveradi. Bir xayolga berilsa, manglayida turgan 40 yillik qadrdonini ham tanimaydi. Ba'zan 7 yot begonaga 7 bukilib salom berib, hol ahvol so'rab qoladi. Bu yil tramoqda sulton kampiri yomon og'ridi. Har oqshom yotishdan avval shu bolamning nasibasi uchun ertaga sog' salomat turayinda deb Allohga iltijo qiladigan bo'lib qoldi. Bo'lmasa 9 bolani uyli joyli qilgan boybichcha, bu yoqda kelinlarning, u yoqda kiyovlarning hurmatiga sazovor bo'lib o'tirgan ayol. Ammo go'yo joni shu kenjasining ichida. Kelinlari yo qizlariga tinchlik bermay qo'ydi. Shunga bittagina qiz topinglar. O'lib netib ketsam, kirchiri, o'rin to'shagi qarovsiz qolmasin. Kelinlar indamay qo'yishardi. Qizlar bo'lsa, jim o'tiring. Shu tentagingizga kim ham tegaman deb o'lib boryapti, deb siltab tashlashardi. Momoning ko'zlarida g'ilt-g'ilt yosh aylanardi. Senlarga qolgan kunim qursin. Buningiz bir sinf o'qigan bo'lmasa, bir harf tanimasa, umrida biron qiz bilan gaplashib ko'rgan bo'lmasa, buni qanday uylantirasiz? Javillashardi beshafqat qizlar onani battar ranjitib. Bo'lmaydi. Agar o'lib ketsangiz, o'zimiz qaraymiz. Siz hech xavotirlanmang. Momo o'ziga yetguncha qaysarmidi yoki o'g'lidan shunchalar xavotirlandimi? Ahvoli sal o'nglangach, o'zi kelin axtarishga tushib ketdi. Izlab-izlab o'zi orzulaganidan ham ziyoda bir qiz topdi. Olis tog'li qishloqda yashovchi bu qiz ertaklardagi malikalar bilan husn talashgan cho'pon qizidek edi. Bir aybi oyog'i tug'ma oqsoq. Shu ayb bilan yoshi 30 ga yetgan. Shu kunlarga yetguncha ota-ona ham o'lib ketgan. Yangalarning xizmatida turtkixo'rda bo'lib yurgan bir hoksor pariroy edi. Momoni boshlab kelgan ovsin asli shu qishloqning odami. Gap maqsad muddoga ko'chgach, bo'lajak kuyov yigitni qiyomiga yetkazib maqtadi. Shunday ko'ngilginasi ochiq, shunday mehribon, mehnatkash, salomini kanda qilmaydi. Bozorda ishlab, aka opalardan ko'proq pul topadi. Agar xo'p desalaringiz, ovsinim bilan qaynog'am ham shu qizning xizmatkori bo'lishadi. Aka bilan yanga qizdan so'rab ham o'tirishmadi. Bitta og'izning kami kam. Atagan boylanganlaringiz bo'lsa olib kelaveringlar. Sultan kampir borini to'kdi. Boshqa o'g'il qizlarni ham tinch qo'ymadi.
Aka opalar har qancha chimirilib, g'ijinishmasin. Sultan kampir kenjasining to'yini hech kimnikidan kam bo'lishiga yo'l qo'ymadi. Oppoq ko'ylak bilan tim qora kostyum shim kiyib, bo'yin bog' taqib olgach, bo'lar bo'lmasga iljayib turaverishini aytmasa, kenja ham naq shahzodaga aylandi qoldi. Yonida turgan suluv kelinchak ham malikaning xuddi o'zi. To'yga kelganlar ularga qarab to'ymas edi. To'y tarqagach kenja qarindosh urug'lar yetovida kelinni chimildiqqacha kuzatib qo'ydi. Bir vaqt qarasa chimildiq ortida qunishib o'tirgan kelin bilan ikkisidan boshqa hech kim yo'q. U qo'rqib ketdi. Eshik ortida turgan yangalarning hayhaylashiga qaramay qochib chiqib ketdi. Bir dasturxonga qolgan qutgan yeguliklarni yig'ib, to'yni yakunlayotgan yigitlar uni ko'rib qiyqirib yuborishdi. Xo'roz, bo'ldimi? Ey, men senga nima degandim? Bizni kenja bilan hazillashma demaganmidim? Kenja, bu yoqqa kel. Qani, kuyovga quyinglar. Uni ham o'z davralariga qo'shib, biri qo'yib, biri unga kuyovlik vazifalarini tushuntira ketishdi. Kenja ancha sarxush, toliqqan holatda chimildiqli uyga kirganda, kelinning yonida o'tirgan yanga og'zi tamoq qirib, tashqariga chiqib ketdi. Kelin odob bilan o'rnidan turib, chimildiqning bir chetiga o'tdi. Kenjani chimildiqqa boshlab kelgan mardona sarxushlik tarqab, uning o'rnini hayajon egallab oldi. Assalomu alaykum. Unga javoban kelin rasam maddisini keltirib 3 marta ta'zim qildi. Ey yashang, rahmat. U yurak yutib kelinning yoniga borib, qo'llaridan tutdi. Nega tik turibsiz? O'tirsangiz-chi. Kelin itoatkorlik bilan o'tirdi. Ismingiz nima? Oygul. Oy. Ha. Kechadan buyon bu qizni qayerda ko'rganman deb hayron bo'laman. Siz osmondan tushib keldingizmi? Yana osmonga qaytib ketib qolmaysizmi? Kelin bosh chayqadi. Yo'q, ketmayman. Rahmat sizga. Keling, endi uxlaymiz. Shu kundan boshlab kenja bozorga chiqmay qo'ydi. Ertayu kech kelinning izidan soyadek ergashib yurardi. Oy, oy momo, oy momom mening. Uning yuziga termulib hech to'ymas. Zavqi kelganda atrofdagilardan hech tortinib o'tirmasdi. Ko'rsatkich barmoqlari bilan kelinning biqiniga nuqib, qitiqlab qo'ya berardi. Bundan kelin sho'rlik, yerga kirib ketgudek xijolat bo'lar, sholg'omdek qizargan ko'yi uyiga kirib ketar. Izidan kelgan kenjani jerkib tashlardi. Odamni sharmanda qildingiz. U achiqlangani sari kenjaning zavqi oshib, kelinga yopishib ketaverardi. Boring yenar yoqqa. Kuppa kunduzi uyalmaysizmi? Nega uyalishim kerak? Axir siz mening xotinimsiz-ku. Ha, unda men siz bilan istagan pastim, istagan ishimni qilishim mumkin. Ha, shunday. Kelin chillasi chiqar chiqmas ketib qoldi. Sultan momo ne orzu havaslar bilan qilgan zebu zinatlar, yaltir yultur kiyim kechaklar, oyoqlariga yiqilgudek bo'lib yalingan qaynona va dilafgor erning iltijo bilan javdiragan ko'zlari hech narsa uni olib qola olmadi. Oradan bir hafta o'tgach tog'dan qudalar kelishib, o'zlari qilgan 3-4 kiyim kechak, ko'rpa to'shakni olib ketishdi. O'zimni osaman deyapti juvarmak. Uvoliga qolib ketmaylik. Kelinning ahvoli haqiqatdan ham yaxshi emasga o'xshardi. Bu narsa ularning qo'rquv soya tashlab turgan ko'zlaridan anglash mumkin edi. Bir o'qitib ham ko'rdik, hech foydasi bo'lmadi. Shu kuni kenja rosa yig'ladi. Ko'chaga chiqib ketib, allaqayerlardan ichib kelib, hovlini boshiga ko'tarib to'polon qildi. Oy momomni topib beringlar. Topib beringlar oy momomni. Uni yupatish uchun bahona ham izlab ko'rishdi. Hey kenja, tentakmisan? Oy momo kechasi uxlab qolganingdan so'ng keladi.
kunduzi quyosh bo'ladi. Sen kechgacha sabr qil. Oy momoying o'zi keladi. Ammo kenja murosa qilishni istamas edi. Yo'q. Yo'q, hozir kelsin meni oy momom. Hoziroq olib kelib beringlar. U yosh bolalardek yerga o'tirib olib, tepsinib-tepsinib yig'lardi. So'ng shu ahvolda yig'lab-yig'lab ko'chaga chiqib ketardi. Oy momo, oy momoginam, huvullab yotgan bo'm-bo'sh dashtlarga qarab baqirardi kenja. Qanisan, nega meni tashlab ketding? Sensiz menga juda qiyin. Enamga ham qiyin. Kel, kela qol oy momo, bizni qiynama. Yo'lga tushdingmi? Rahmat. Bilardim qaytib kelishingni. Men seni o'zim kutib olaman. Hozir. Mana boryapman. Hozir yetib boraman. U har kuni o'ziga o'zi shunday gapirishib yo'lga tushardi. So'ng katta yo'lni yoqalab ketaverardi, ketaverardi. Bir joylarga yetib borgach, sen bu tomondan kelar eding-ku, esimdan chiqibdi. Shoshmay tur. Hozir oldingda bo'laman deydi. Va yana yo'lini yangilaydi. Hammadan ham Sulton momoga qiyin bo'ldi. Bolasining aravakashlik qilib topgan pullarini sanab olib o'tirgan kunlari ham bir davron ekan. Nonushtadan so'ng o'z-o'ziga gapirinib, mung'ayibgina chiqib ketayotgan o'g'liga hay-haylagani bilan ortiga qaytara olmasa, uning qayoqqa ketganini bilmasa, bot chalgan oyoqlarini sudrab, unga ergashib yura olmasa, huvullagan hovlida yolg'iz yotib xasta bolasining dardiga malham bo'la olmasa. Onang bo'lmay mengina o'layina bolam. Qo'limdan bir ish kelmasa, qayerlardan seni uylantirdim-a? Sog'larni devona qilgan ishq savdosi qurib ketsin-a? Mening devona bolamni daydi qildi, adoyi tamom qildi. Endi qandaydir chora topaman-a? Sulton momo bir kuni beliga katta shol ro'molni qattiq bog'lab, yoniga o'g'lini oldida yo'lga tushdi. Yo'l yurib, yo'l yursa ham mol yurib, oy momoning qishlog'iga yetib keldi. Shu oygul kelin bilan o'zim bir gaplashayin. Ularning kelayotganini ko'rib, oygul eng ichkari uyga kirib olgan ekan. Hovliga chiqmadi. Sulton momo ko'zlari javdirab turgan kenjasini mezbonlarning oldida qoldirib, o'zi ichkariga kirdi. O'g'lim, sen shu yerda o'tirib tur. Men namozimni o'qib chiqay. Oygul ham rangi o'chib, ozib to'zib ketgan edi. Sulton kampirni ko'rib, garchi bu uchrashuvga o'zini tayyorlab o'tirgan bo'lsa ham, kalovlanib qoldi. Kampir qizni bag'riga bosib uzoq yig'ladi. O'g'lim, ikkovimizni tiriklayin yerga ko'mib kelganingni bilasanmi? Odam it bilan ham, mushuk bilan ham do'st bo'lib yashaydi. Beva, befarzand qo'shnimizning bir mushugi bor edi. Shu mushuk bolalab-bolalab bir uy mushuk bo'ldi. Beva shularga qarab, shularning tashvishi bilan o'tib ketdi boyaqish. Nahot mening o'g'lim mushukdan ham yomon bo'lsa. Oygul indamadi. Jon bolam, uyga yur. Uyinga yur. Sen ketgandan buyon bolam bir kun ham uyda o'tirgani yo'q. Kun bo'yi seni izlab ko'chalarda tentirab yuradi. U o'zi yaxshi yigit edi. Uylangunicha bozorda ishlab, dunyo-dunyo pul topib kelgich edi. Ichmaydi, chekmaydi. Senga qiziqib 5-6 kun bozorga chiqmay qo'ydi-da. Sal kunda qiziqishi ham so'nadi. Yana avvalgi holiga qaytadi. Unga ozgina vaqt kerak. Jon bolam, jonim bolam, yo'q dema. Uyga qayt. Oygulning quralay ko'zlari yoshga to'ldi. Bir yutinib bosh chayqadi. Yo'q. Yo'q dema bolam, kenjam o'lib qoladi. Savob uchun, Xudoning roziligi uchun qaytgin. Mayli, uni er deb bilma. Bir mushukka qaragandek qarasang ham mayli. Faqat uni bu ahvolda tashlab ketma. Bir odamni bir parcha etdan boqib, bovlab ko'pga qo'shish qancha savob bo'lsa, birovning hayotini saqlab qolish ham shuncha savob bo'ladi.
Hiç iş kılma. Kolingni sovuq suvga urmasan ham mayli. Faqat uyumda o'tirsang bo'ldi. Xo'p degin. Jon bolam, maylimi? Ona izorning yuragi erib suv bo'lib oqib ketdi. Oygul hiqqillab yig'lay boshladi. Shunday bir mehribon onasi yo'qligini armon qildi. Lekin baribir bosh chayqadi. Mama, hech ilojim yo'q. Ber desangiz, yuragimni sug'urib qo'lingizga berayin. Ammo men endi u uyga qaytib bora olmayman. O'g'lingiz mushuk bo'lsa, bosh burmay qaragan bo'lar edim. Ammo u odam. Siz bilan men o'ylagandan ham sodda odam. Uni yo'ldan urib, yomon ishlarga o'rgatuvchilar, shundan huzur qiladiganlar ko'p. Odamlar juda beshafqat. Meni qiynamang. Men bora olmayman. Kim nimani o'rgatibdi bolamga, ayt. O'zim gaplashaman. Oygul aytmadi. Sulton kampir zo'rg'a sudralib tashqariga chiqdi. Namozimni o'qib chiqay deganda indamay supada qolgan o'g'li unga qarab, "Oy momo yo'qmikan?" deb so'radi. Sulton kampir qizarib ketgan ko'zlarini o'g'lining umidvor nigohidan olib qochdi. Kenjaning rangi o'zgardi. Bir onasiga, bir uy egalariga qaradi. "Ena, men shu yerda qolay. Shularni ishlarini qilib shu yerda yuray. Ena, maylimi? Oy momo ham bir kuni baribir shu yerga keladi. Xo'p ding, ena." Sulton kampirning sultonligidan asar ham qolmagan edi. U umid bilan javdirabgina mezbonlarga qaradi. Mayli edi. Xudo yo'liga. Hamma ishlaringizni qiladi. Mezbonlar yerga qarashdi. Oygulning o'zi ziyoda. Arvohlar ro'yi xotira uchun saqlab yuribmiz. Sulton momo og'ir xo'rsinib o'rnidan qo'zg'aldi. Bolam, endi oy momang osmondan tusha olmas ekan. Bu yerdan ketamiz. Kenja bir onasiga, bir xumrayib turishgan uy egalariga qaray-qaray yo'lga tushdi. Ammo uning ko'nglini bir pasda umidsizlik tark etib, muhabbat egalladi. Ena, ena. O'ydim chuqur so'kmoqda bir amallab ilgarilayotgan onasining yengidan tortib iljaydi. Biz bo'yoqda yuribmiz. Oy momo uyga borib bizni kutib o'tirgan bo'lsa-ya. Har kuni qishin yozin, ertidan kechgacha soch soqollari o'siq yigit tentirab yuradigan bo'ldi. Yo'lga kelganda mashinalar tezlikni biroz pasaytiradi. Uni taniganlar esa tavba qilishdi. Ehtimol kimlardir to'ydan keyin unga o'rgatgan amallarini eslab kulib ham yurar. Ammo bir narsa aniq. Muhabbat og'ir dard ekan. Tamam. Muallif Jamila Ergashova. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.